YouTube kuralıdan hamaga assalomu alaykum jigarlarim sizlarga bir maslahatli ish bor videoni oxirigacha ko'ringlar. Xullas musofirda yurgan jigarlarimiz juda ham ko'p suluchayna bir kutilmagan vaziyatda mazzasi bo'lmayin bir yordamga muhtoj bo'lib qolsa yordam beradigan inson yo'q. Ehson tarzda bo'lsa ham shu ishni boshlaymanmi, boshlasammikan deb niyatda turibman jigarlarim. O'shaning uchun sizlarni fikrlaring men uchun qiziq bo'ladi, yaxshi insonlarning fikri. No bitta muammo bor. Ko'pchiliklar yozadi, sen biror kişiga yordam berganmisan deb ko'pchilik yozadi. Agar ehson tarzida kimgadir yordam berib video qo'ysam, shundan ham bir pul yeyapsanmi deb yozadiganlar ham chiqadi-da. Yordam bersang pul yeyapsan deydi, yordam bermasang kimga yordam bergansan deb og'izga uradigan insonlar ham chiqadi. Bilasizlar, musofir yurtda yurgan jigarlarimiz juda ham ko'p. Juda ko'p-da, lekin birorta inson ehson tarzida ham yordam berishga o'zini olib qochadi. Shu ishni boshlamoqchiman. Sizlarni maslahatlaring kerak jigarlarim. Agar haqiqatdan ham mana shu ishni boshlashimni xohlasalaring, masalan, musulmon birodarlarimiz juda ko'pda, kim mana shunaqa savobli ishni boshlanishini xohlaydi? Agar xohlaydigan insonlar bo'lsa, mana shu videoga bitta podpiska bosib, like bosib, video kengroq tarqaladi. Bu fikrimiz kimgadir qiziq bo'lishi mumkin. Tarqalish uchun videoni auditoriyamiz kuchayib, ko'proq inson poddeshkaga chiqish uchun videoga abzatilni bir dona like bilan podpiskani bosib, kommentariyada biz qo'shilamiz, ehson boshlang degan so'zlarni yozib qoldirsalaring, juda ham xursand bo'lardim jigar. Endi to'g'risi buni yaxshi niyat bilan boshlayapman jigarlar. Mabodo kimgadir qiziq bo'lsa, bundan keyin ham video chiqaraman jigarlarim. Addushi. Musofirda yurgan jigarlarimiz juda ham ko'p. Kimdir akasi, kimdir ukasi, kimdir opasi yo singlisi qarindosh urug'i yuribdi. O'zi esa O'zbekiston yoki bir boshqa Srednya Osiyo bo'yicha boshqa davlatda turibdi. Mazzasi bo'lmay qolsa, imkoni yo'q bo'lsa jigarlar puldan yordam kerak bo'ladi. Mana bu ishni boshlasak, bir chiroyli yordam beramizmi degan niyatda sizlarga maslahat qilayapman. Nima deysizlar jigarlarim shunga? Agar rozi bo'lsalaring, rozimizlar deb birovz aytib qo'ysalaring xursand bo'lardim. Yaxshi niyat yarim mol deyishadi-yu, yaxshi niyat bilan boshlash arafasida turibmiz. Hali boshlaganimiz yo'q.